Salom dostlar, Norbek Official kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoda men sizlarga o'z rasmlarimizni qanday qilib multik qilishni o'rgataman. Buning uchun bizga Tonmen nomli ilova kerak bo'ladi. Menda ushbu ilovaning 2 xil versiyasi mavjud, original hamda pro versiyasi. Men sizlarga pro versiyasini maslahat beraman. Uning afzalliklari reklamalar mavjud emas. Hamda rasm yasaganimizda unda pechat chiqmaydi. Videoga elak dona like bersangiz, men sizlarga uni tashlab beraman. Hozirgi videoroligimda men sizlarga original versiyasida qanday qilib ishlashni o'rgataman. Unday bo'lsa, videoroligimizni boshladik. Mana do'stlar, Tonmen nomli ilova. Bu ilovani mening Telegram kanalimdan yuklab olishingiz mumkin. Telegram kanalimning silkasi video opisaniyasida bo'ladi. Bu yerda effektlar. Birinchi ko'rsatilgan joyga o'tasiz. Mana bu yerda qanday effektlarga keltirish mumkinligini ko'rsatyapti. Multik tarzda va kichik qilib original rasmni ham qo'yib qo'yilgan. Ruxsat berish va o'zingizga kerakli rasmni tanlaysiz. Qaysi rasmni multik tarzga o'girish kerak bo'lsa, o'sha rasmni tanlaysiz. Menda test uchun tanlangan bir rasm bor. O'sha rasmni tanlayman. Agarda sizda internet tezroq ishlasa, bunday yuklab o'tirishlar bo'lmaydi. Reklama. Men sizlarga aytgan pro versiyasida hech qanday reklamalar mavjud emas. Rasmni yuklash ketayapti. Mana rasmimiz yuklandi. Mana ko'rishingiz mumkin, menimcha mana shu ancha multikka o'xshadi. Va boshqacha effektlarga ham keltirishimiz mumkin. O'zingizga yoqganini tanlashingiz mumkin. Va rasmni galereyaga saqlash uchun mana bu ko'rsatilgan joyni bir marta essangiz, galereyangizga saqlanib bo'ladi. Va bu yerda boshqacha effektlar ham mavjud. Video shaklida, GIF shaklida. Xullas, zo'r programma. Agarda pro versiyasini yuklab olsangiz, undan ham yaxshi bo'ladi. Tonmen original versiyasi va mod deb yozib qo'yishibdi. Pro versiyasi deilsa, menimcha to'g'riroq bo'lardi. Videoga 50 dona like bersangiz, buni sizlarga ham tashlab beraman. Videoroligimizga yoqgan bo'lsa, kommentariyada o'z izohingizni yozib qoldirishingiz mumkin. Shu yerda videoroligimni tamomlayman do'stlar. Kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Keyingi videolarga qadar ko'rishguncha.